rahmat yana bitta narsa chiroyli narsa bu ham o'zimizni hayotimizdan olingan o'zbek xalqi choyxona keladi ko'ringan odamga choy ichamiz akacdeydiyu non yeymiz dimaydi sho'rva tayyor osh tayyor demaydi choy tayyor aka bir payat choy ichib keting bo'pti biz ham namanganga borsak choy ichmay kelamiz mayli deb qoladi qarang boshqa narsani aytmaydi choy ichamiz deydi xolos 'shuning uchun ham har qadamda choyxona namanganda choyxona andijonda farg'onada hamma yoqda har qadamda choyxona hayron qolasiz dala shiypalarda ham mana shun choyxonacilarimiz bor uyga kelsak ham choy dalatur chob quruq choy tomon bo'libdi shanbasiga hamdo'stlar qarang ish paytida ishlab o'tiribdi choy ichyapti o'sha yerda ichish mumkin emas choy ichib o' bekorchilikdan ham choy ichaveramiz och qoringa ham choy ichaveramiz qaran gaplashib o'irib ham besh olti hoyda choy ichib qo'yabmiz lekin kofe degan narsalr bor kofeni biz ko'rmaganlar ham bor ichmaydiganlar ham bor chunki o'rta osiyo iqlimi issiq kofe ko'tarmaydi bir akaxonimiz kofeni ko'rmagan ekan гостиницаga borsa bitta banka turgan emish stol ustida shunday olibdida o'zicha o'qib ko'ryaptilar bekorchilikdan o'qishni yaxshi bilmaydilar haligi ustiga ruscha yozilib qolgan ekan кo f fe bola farg'onadanmi deyman ha ko fe eshitganmiz eshitganmiz endi maydaroq so'zlarga o'tibdilar ikkita qoshiqda kofedan solasiz deganini tushunib qolibdi qayeqga solaman aka qarasalar qoshish ham turibdi oldida tavakkaldan og'ziga tashlabdi yo'q endi to'rt dona oqqandan ham sholasiz degan ekan qarasa bir pashka oqqan turibdi bo'ldi, nuh o'i taakal an mana shu q mana shu o'q mana shu toq boa ana oy bu yomon narsa eкеnku b endi bir stakan qaynagan suvdan ham шолаhi gен eкен voqaraсалар чонийдa су qаynab атiпты nima shu bo'ldi man shni oqibatingni bilmasam qo'ymayman deb bir stakan quyib ichib olibli eng oxirgi so'zni o'qib ko'rsalar endi aralashtirasiz degan joyi bor ekan ansunq qaz